Spark mashinamizga propan установка qilib beryapmiz. Bu mashinamizga 42 talik белорусский tabletka balon termotrubkalar bilan taglarini шумка qilgan holda akkuratно qilib joylab beryapmiz. Oldi qismiga original jihozlarda 1 yil garantiyasi bilan to'rtinchi поколение o'rnatib beryapmiz. Bu mashinamizga блок управления miyamiz Polshaniki. Stak har doimgidek. Reduktorimiz Nordic итальянский reduktordan foydalanyapmiz. Установка jarayoni ketmoqda. Shlanglarimiz mana Fagmet итальянский shlang, birlik motor bo'lgani uchun форсунка ejektor ichida qoladi. Итальянский ejektor qo'yib berganmiz. Damas mashinamizga metan joylab beryapmiz. 65 talik. To'rtinchi поколение pulchatorlar bilan ko'rasiz. Damazimizga 2 million 400 ming so'mga, Sparkimizga 3 million 150 ming so'mga установка qilib beryapmiz. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.